Diqqat! Bu video rossiyalik Kompotga tegishli. Biz uni videosini olib tarjima qilganmiz. Biz shu videoga ozgina ashula qo'shib montaj qilganmiz. YouTube ban bermasligi uchun maroqli tomosha tilayman. Like bosib obuna qo'yishni unutmang. Hammaga salom bolalar, mening ismim Kompot. Xush kelibsiz mening yangi videomda. Bugun mening juda kayfiyatim yaxshi, chunki bugun men oylik olaman. Shuncha mehnat qildim, 16 ta izumrud bo'ldi. Yana qo'shib 32 ta izumrud qilaman. Keyin yana 32 ta izumrud qo'shib 61 стак izumrud qilaman, bolalar. Короче, shunaqa qilamiz. Endi narsa olgani ketamiz. Xo'p, narsalar olamiz. Kommentariyaga shu qancha pul ishlatganingizni yozib keting. Masalan, shu oy ichida necha pul ishlatdingiz? Yo Telegramga yozib keting. Pulimni olaman va bo'ldi. Pulimni olmay qo'yaverdimda, telefon olib, chunki musiqa eshitaman. Merni oldiga kelamiz, pul so'raymiz. Mer! Mer! Qayerdasiz? Mer! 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 Qayerdasiz? Cho'cha uyda yo'qda mer. Ha, mayli. Oldiga kirib ko'ryapmiz. Mer o'zi kirib ko'rdim. Mer yo'q-ku. Hop, telefon qilib ko'ramiz. Alo. Alo, mer, men Kompotman. Oyligimni berasizmi? Ha, beraman. Hozir men shaharda edimda. Endi uzr, keyinroq bersam bo'ladimi? Yo'q, menga hoziroq kerak-da. Ha, bo'pti, bo'lmasa anaqadan ol. Otam edi. Hop, sandiqdan ol. Ha, bo'ldi sandiqda. Sandiqda yo'q-ku. Sandiqda yo'qmi? Ha, bo'lmasa mana yerda Arqinda anaqa bor-a. Library, ya'ni kitob jamoni o'sha joyda turibdi. Ana shu yerda ko'rsang bo'ldi. Hop, tetamiz. Oppa, cheeseburger topdimmi? What the? Cheeseburger topdim bo'ldi. Oh, bu maniki emas, bu maniki bo'lsa kerak. Boshqasiniki nimadir qilyapman-da. Bitta nima bor? Nima bu? Qanaqa varaq bu? Списка? Qanaqa varaq? What the? Jigarrang житель bilan mani крест qilibdi, X qilibdi. Oq житель ni птичка qilibdi. Nima bu endi? Nima aylantiradi? Cho'ta bizcha qiziqarli narsa topib oldik, bolalar. Nima ekan bu endi? Bu qishloqdan haydoshmikan? Bilmayapman yoki o'ldirish, bilmadim. Nima ekan u? Nimaga yo'q deyapti? Merga nimadir qilgandek. Yo nimadir qilganmidek? Man nima qiluvdim shu paytda? Sen uyimdan quvording, nima qilasan? O'zim gaz yoqardim. Uyimni yoqib Kompot. Voy. Uyini yoqvoruvdim-a. Voy, esda yo'q. Endi nima qilamiz? O'yla, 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 balkim uni o'ldirish mumkindir. Yo'q, buni bo'ldi, o'ylama, o'ylama. Короче, ya'ni jigarrang житель dan borib so'raychi, nima ekan bu? Nimani aylantirarkan bu? Hop, boramiz. Bu g'alati-da. Jigarrang житель, jigarrang житель, alo. Ha, Kompot, nima deyapsan? Nima qo'rqyapsan? Короче, qara, mana bu yerda man bitta списка topib oldim. Unda man bilan sani крест qilib qo'yibdi. Oq житель ni esa птичка qilib qo'yibdi. Mana qara. Nima? What the? Nima bu endi? Nima bizni nimaga крест qildi ekan? O'shani bilmayapman-da, kimdir anaqaga yomon ish qiluvdingmi? Ha, men mana bunday qiluvdim. Xo'p, endi bu yerlarga sepib chiqsak, yana hozir mer kelib turib, maza qilib qo'yadi. Bag'iz. Qoqamiz. Biz men keldim. Ay, ay, yurishim qiynalashadi. Nima bo'ldi? Nima bo'lyapti? Voy dod, nima bo'lyapti? Voy dod, nima qilyapti? Kim? Jigarrang житель sanmisan? Yo'q, nima qilaman? Voy, endi nima qilamiz? Kompot tomib ketdimi endi? Ana shunaqa o'ylayapman man. San tomib ketgan. Yo'q, lekin qo'rqyapman. Balkim qishloqdan qaytararmiz. Balkim endi merga ko'rinmay turishimiz kerak, Kompot. Ha, to'g'ri aytding, merga ko'rinmay turishimiz kerak. Nima qilamiz? Endi bilmadim. Aha, qornim ochdi. Nimadir bormi? Pitssami bormi? San nima qilyapsan? Bitta biz mana gaplashib turibmiz. G'umcha qilib bor, yo'qol. Hap. Voy. Nima qilamiz, Kompot? Obbo. Короче, jigarrang житель merdiki ko'rinmay turishimiz kerak. Balki haydash esidan chiqib qolar. Ha, Kompot, to'g'ri aytasan. Ana shunaqa ko'ramiz. Hozir oq житель oldiga boraylik. Bo'ldi, gap yo'q. Hozir oq житель ni oldiga boramiz. Oq житель, oq житель. Qani, nima, Kompot, nima deysan? Nimagadir bizni qo'yyapti, Kompot. Qara, mani qara, oq житель. Qara, mani qara, man bilan jigarrang житель lar kres qilibdi sani. To'g'ri, птичка qilibdi. Nimaga sani птичка Чё-то bizni haydayapti. San merga yaxshilik qilyaptingmi shu hafta? Ha, qiluvdim. Men mana buni qiluvdim. Mana bo'ldi, mana tugadi. O, rahmat, oq житель. Kattaga rahmat, sansiz nima qilardim? Mana jigarrang житель surib ketgan, qara. Ha, endi bo'ldi. Tozalab qo'ydim. Xullas, men uyga ketdim. Ha, bo'pti. Mazza qildim, mazza qildim-da. Endi Mer tog'a, mazza qilib yuravering. Chunki mazza bo'ldi. Yo'q, nima qilyapsan? Nimaga naql bo'lding? Voy dali, endi bizni aniq haydaydi, Kompot. Balkim aniq haydar. Nima qilamiz? Oho, nimadir ovoz keldimi? Ha, mashina ovozi edi. Nima, taksi? Taksi? Kim ekan? Kim? Mer kelibdi. Jigarrang житель mer kelibdi. Nima qilamiz? Voy dali, mer kelibdi. Bo'ldi, ko'rinmaydi, sekin ketaveramiz sekin. Hoy, mer! Qalaysiz? Yaxshimisiz? Ya, bana. Qalaysan? Kompot bilan jigarrang житель, oq житель. Bo'l. Hozir men og'zingga chichaman. Nima qilding? Salom, Kompot. Nimaga bizni haydamoqchisiz? Man списка ni topib oldim. Nima bu? Nima qil? Bizni haydamoqchi shekilli. Tamam, ketdim. Kompot, jigarrang житель. Bu oddiy uyimni qo'riqlaydigan уборщица lik ishida. Kimni topolmayotgandim, shuning uchun sinab ko'rgandim. Jigarrang житель anaqa sepib ketdi. Yo'q, o'shaning uchun yo'q dedim. Bu ish chiqmaydi dedim. Keyin oq житель tozalab berdi. Ura! Shundan bizni qaydamaydi, ura! Mayli, shunda men ketganda anaqa уборщица lik qilaman sizni uyingizda. Ha, bolajonim, sen meni uyimda уборщица lik qilasan. Sen yaxshi qilarkansan, chunki sen har doim номер один san. Ha, aytgancha, mayli o'ylagan, Kompot. O, rahmat. O, короче, san sansan. Ha, bo'ldi, короче, mazza qilamiz, ura! Voh! Ancha yengil tortdim, jigarrang житель. Ha, men ham mazza qilyapman. Ha, bo'ldi, men ketdim ishga. Xayr, bo'pti, jigarrang житель. Iltimos, menga ovqat yechib bering. Hech qachon. Hop. Endi sekin ko'msak, narsalar olsak bo'ladi. Yerni og'daramizda va uyga ketaveramiz, bolalar. Hop, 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 hop. Iltimos, menga ovqat yeb bering, qornim och edi. Rostdanmi? Bo'lsam menda merdan chizburger olib chiqdim, shuni beraveraman. Rosa chizburger bergim kelyapti, yegim kelyapti. Rahmat. Bering endi, bering. Men senga merga aytib qo'yma lekin, xo'pmi? Ha, bo'pti. Bo'pti, Kompot, kattakon, rahmat. Hop, mana bo'ldi, mana yaxshi yegan qoldik. O'zi merni uyidan o'g'irlab chiqdik. Endi xullas, короче-da. Hop.